Salom dostlar, Dito Uz kanaliga xush kelibsizlar. Dostlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda mana shu obunachimiz so'ragan UFC Mobile o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz dostlar. Har doimgidek videoni boshlashdan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar dostlar. Biz o'yinni boshlaymiz. Qarochi dostlar, hozir mana shu joyga yetib kelganmiz. Mana Rich Franklin degan kickboxchi ekan keyingi raqibimiz. Bo'ldi, qani jangni boshlaymiz bo'lsam, mana u ularni jangchisi turibdi dostlar, qo'llarini mashq qildirib astoydil turibdi. Bizga ham mana mana shu yerda turibdi. Bemalol. Hop, o'yin boshlandi do'stlar. Jang boshlandi. Hop. Ketdi bo'lmasam qani. Qani hop. Uramiz. Hop. Qonnayni bolasi urishni boshlabordi bu. Davay, biqiniga. Hop, qorniga. Hop. Yaxshi. Yaxshi. Jag'iga. Hop. Ye akala. Bitta da urib nokautini chiqarib qo'ydi-ku buni akala. E gap yo'q. Alexander Gustafsson degan jangchimiz bu akalar. Mana. Qarochi, bu jangni yutdik. Xo'p, 14-sinchisiga kelibmiz do'stlar. Endi mana u joyda tepada qarasanglar 20-ring bor mana u joyda. Katta ring bu. Va bu yerda mana u negir bor ekan akalar, qaranglar. John Jones degan MMA'chi bor ekan bu yerda. O'shanga qarshi urushishimiz kerak-da hozir biz. O'shani kutyapman men akalar. Hozir 14-sinchisiga kelibmiz. Ularni tezroq o'ynab yutib olsak, keyin o'shanga borardik. Ryan Bader degan jangchi ekan bunisi. Keyingisi. Oho. Katta ekan o'zi ham akalar. Mana biz jangchimiz bemalol turibdi. Qo'llarini mashq qildirib, "Oz yoraman seni" deb turibdi ichida. Qani bo'lsam, jangni bosh, opa, boshladik. Boshladik. Hop. Hop, hop. Opa, opa. Davay. Davay. Davay kallasiga. Opa, yeah baby, gap yo. Davay jag'iga. Opa, yeah akala, gap yo. Jag'iga bit turim nokautini chiqarib qo'ydik buni ham akala. He, gap yo. Nishonlashdi qaninglar, vashi zo'r. Yorvordi akala, gap yo. Jag'iga urib uxlatib qo'yapti hammasini. Xo'p. Bunisi ham 3 yulduz bo'ldi akala, gap yo. Keyingisi 15-sinchisiga yetib keldik. Qochay shoptoli. 15-sinchisiga kirdik. Xo'p, bu yerda qaysi jangchi ekan? Mark Hunt degan bokschi ekan akalar, ha. Bo'ldi. Davay. Bizniki ham bokschi ekan akalar, lekin UFC da urushyapti bular. O'zi boks bilan shug'ullangan ekan bular. Qani ketdi bo'lmasam. Opa. Hop, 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 hop. Yaxshi. Yaxshi, tayiga kiramizmi akalar? Davay, qani amallasa kir. Bu ulgurmadi akalar, ulgurmadi. Hop, hop. Davay, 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 davay. Davay, jag'iga bitta. Jag'iga opa, ye akala, gap yo, yordik. Davay, qorniga, bilqillagan qorniga bitta. Hop, voy, shoptol, bosh aylanyapti anu. Jinni chiqib qoldi mana uni akala. Davay, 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 tayiga kiramizmi akala? Davay, yana bitta. Hop, voy, shoptol. Kira olmayapti akala tayiga. Semizligi uchunmi, nimagadir bilmadim. Jag'iga opa, voy. Ye akala, bunisini ham uxlatib qo'ydik mana. Jag'iga uramiz desam, qorniga urib uxlatib qo'ydi. Jag'iga urguncha uxlab qoldi akala. Mayli. Bunisini ham yorib yubordik. Bunisi 15-sinchisimidi? Ha, 15-sinchisi edi menimcha. Bu ham 3 yulduz bo'ldi mana. Endi 16-sinchisiga yetib keldik do'stlar. 16-sinchisi qochay shoptoli. Mana 16-sinchisi. Xo'p, buni ham tezda boshlab yuboramiz akala. Buni jangchisi Kale Sonnen degan wrestling, ha, kurashchi ekan bu akala. Gap yo'q, qani ko'raylik-chi. Kale Sonnen, ha, mana u ekan akala. Yaxshi. Qo'llarini mashq qilib turibdi. Bizga seriozni yoqib qolgan akala. Oz yoraman deb turibdi endi ichida. Qani ketib boshladi. O, onnayni. Yugurib kelib bitta urdimi biz akalar? Davay uni yoraveramiz. Peshanasiga bitta yeb olsinmi? Davay. Opa, ye akala, gap yo. Gap yo, davay jag'iga. Opa. Gap yo. Jag'iga urib uxlatib qo'yapti-yu bu akalar. Kuchayib ketibdi bu akalar. Ebla bo'lmayapti bu. Aleksandr kuchaydi uje akalar. Xo'p, demak 16-sinchisi 3 yulduz bo'ldi do'stlar, gap yo. Bunisi ham 3 yulduz bo'ldi. Keyingi 17-sinchisiga keldik akalar. Xo'p, 17-sinchisi bosamiz. Minotauro Nogueira, Nogueira. Minotauro Nogueira degan jangchi ekan bu akalar. Qani ko'ramiz hozir. Opa, ketdi. Hop, onnayni bolasi yugurib kelib urishyaptimi biz akalar? Davay qorniga, yaxshi. Yaxshi.
aylanıp dur burası bitti soluyor kornuge. Davay peşanası giden bitti verip koyalık. Hoppa vay şoptalı koçu vardı. Mali ikinci stekallası giydi. Hoppa yapıyor. Davay. Davay kornuge. Hop vay şoptalı koçu vardı. Cagge. Yee akala. Cagge vuruş. Knockout kılıç degen iken de bunda akala. Uşunaka bol küçüye getirdi. Cagge vuruş. Küçü. Cagge bitti vursa uşun knockout degen iken o akala. Hop. Demek bunusunu hem yuttuk. Bunusu 17.siydi. 17.sini hem yuttuk akala. 2 de kaldı. Hop. 18. Bosamız bunu hem. Kani. Boşlansın ki. Glover takes era degen. Kel eken bu akala karayla. Bu hem var şu katta yok akala. Katta kişi iken bu hem. Bana biz cankimiz turuptu benim olol. Hop. Boşlandı dostlar bunusu hem. Kani. Kani. Hop. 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 Hoppa yaxshi. Yaxshi. Yaxshi akala qorniga. Yaxshi. Davay. Davay kallasiga urib uxlatamizmi akala? Davay. Hoppa. Ye akala gapiyo. Kallasiga bitta urib uxlatib qo'ydik akala. Orqama chay tushdi o'zi ham. Uxlab qoldi shu joyda. Qaytib turmaydi endi bu. Ye gap yo'q akala. Jangchimizga gap yo'q. Hop. 18-sini ham 3 yıldızga tugatmiz dostlar. Gap yo. Endi 19-siga keldik dostlar. Ana 20 ga bitta qoldi. Davay 19. 19. O, ne kerak ana bu? Rashad. Qani bo'lsam boshlaylik jangni. Rashad Evans degan kurashchi ekan bu ham akala. Davay yoravoramiz. Ne kerak ekan bu akala? Hozir ko'ramiz akala, ko'ramiz, ko'ramiz. Bizki bemalol qo'llarni mashq qilib turibdi akala. Yoravoramiz hozir deb turibdi qani. Yettik. Hop. Oh. Yaxşı. Yaxşı. O neyini bolası? Mehdi senin. Olmanı onu. Yor vardı gekele. Cagge bitti. Cagge. Hop. Ay şoptalı koçu vardı. Koçu uğrarken bu gekele. Orkaya koçu yaptı. Meh. Olmanı onu yam. Ol. O neyini tosup koydu. Davay tayi gikiremiz gekele. Vay yana ulgürmedi gekele. Boş kattan. Hop. Hop. Cagge. Yaxşı. Demokçuydum. Tegmadi akala jag'iga boshqatdan. Davay yana tagiga kirmasak bo'lmaydi akala. Davay. Davay sol buni. Hop. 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 Qo'lini ushaymiz akala. Qo'l kallasini qo'yib yuboray shoptoli. Davay. Davay qo'lini ushaymiz akala. Davay kallasini qisamiz akala, kallasini. Hop. Yaxshi, ushadik. Ushadik. Ketdi bu akala, ketdi. Davay, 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 davay. Ye, akala ushab qo'ydi kallasini. Yutqizdi akala, yutqizdi bo'ldi. Shoptoli ekansan u deyapti tepasiga borib. Yorvordik akala, vashcha gap yo'q. Oyog'i bilan kallasini qisib qo'yudi. Yig'lavordi o'zi ham bola bechara. Mayli bunisini ham yutdik. Endi 20-chi asosiysiga keldik akala. Katta zalda bo'ladi bunisi, katta arenada. Hop. Jon Jones degan MMA-chi ekan bu akala. MMA'da qatnashadigan jangchi ekan. Bo'ldi, davay qani boshlaymiz. Ko'ramiz hozir qanaqa jangchi ekan bu. Xo'p, qani unda boshladik. Hoppa, mana do'stlar, katta arenada negirga qarshi tushyapmiz va shu gap yo'q. Mana biz jangchimiz doimgidek o'sha xotirjam turadigan ko'rinishda turibdi-kan do'stlar, qani. Bo'lmasam. Hoppa, boshlandi do'stlar, jang boshlandi, qani ko'ramiz. Hop. Davay, davay, davay kallasiga. Hoppa, yaxshi, gap yo. Kallasini chayqatib yubordik o'zi ham. Yavay, gap yo. Yana bitta kallasiga. Hoppa, ye, 3 ta yedi kallasiga akala. Lekin hali ham yuribdi, qoyli. Qorniga bitta. Hoppa, davay. Davay bitta jag'iga bo'lsa uxlaydi. Davay bitta jag'iga. Ye, akala gap yo. Yorib tashadik o'zi ham. Shlankaga o'xshab yiqilib tushdi mana qalardan akala. Vashi yorib yubordi gap yo. Ya qoyilay akala. 20-sini ham 3 yulduzga yutib yubordik akala. Men u negirdan kuchliroqmi desam, u loy ekan u akala. Ikkitadan urib qo'ysak, mana qalardan olib yiqilib tushyapti-yu. Qani bu qutida nima berar ekan bizga? Hoppa. Ha, bu yotkizib olganda uradigan, ushaydigan usullari bu akala. Ularni o'rnatib yoramiz. Mana u jangchimiz kuchayadi keyin. Hozir 559 ekan. Vau, mana uni qaranglar, 600 bo'lib ketdi mana u bilan. Davay, yana qaysilarida bor edi? Ha, mana unisi ochildi akala. Qani bunisiga kiraylik-chi? Ha, bunisida hech narsa yo'q ekan hali. Mana unda nima bor?
Bunda ham yo'q ekan mana bunda. Bo'ldi. Demak, hamma yangi ochilgan usullarni o'rnatdik. Endi yana jangga kirsak bo'ladi do'stlar. 600 bo'lib ketdi. Mark Munoz degan jangchiga qarshi tushyapmiz do'stlar. Hozir ko'ramiz mana. Mark Munoz degan wrestling deb turgan ham, kurashchi ekan bu ham. Hozir ko'ramiz do'stlar. Bizniki 600 bo'lib ketdi kuchi. Xo'p. Yana o'sha xotirjam ko'rinishda turibdi biz jangchimiz. Hoppa, boshlandi. Davay. Shoptoli ure kalni. Uryapti-yu biz akalar. Davay. Davay gapyo. Gapyo yana bitta qorniga. Opa, zo'r. Zo'r. Zo'r tayiga kiramiz akalar. Davay. Davay. Opa, yordiga akalar gapyo. Turib-turib jag'iga rasa bitta sol uxlatib qo'ydi akalar. Oyoq qoyli. Taxtaga o'xshab yiqilib tushdi o'zi ham akalar. He, gap yo. Jangchimizga gap yo'q ekan akalar. Jangchimiz kuchli ekan. 3 yulduzli bo'ldi mana. Bunisi ham. Keyingisiga kirib ko'ramiz akalar. Keyingisida yana kuchliroqlari chiqarmikan degan umidda boshlaymiz jangni. Qani Antonio Silva. Oho. Voy, o, mana uni kattaligini qaranglar akalar. Turishini qaranglar. Oho, jag'ini kattaligini qaranglar buni. Mana shu katta jag'iga urib uxlatamiz akalar buni. Davay. Qani. Hop. Hop. Va. Urib uchirib yuboryapti-yu. Qanaqa katta bu? Opa, davay. Davay. Davay solamiz akalar, solamiz. Opa, davay ushaymiz akalar. Kallasidan ushaymiz akalar, davay. Hop. Hop, ushadik. Davay, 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 davay. Menimcha oxirgacha ushab tura olmasak kerak akalar. Ana aytdim, u chiqib ketdi. Hop, ketdi, davay. Davay, qorniga bitta. Va onayni, va onayni. Davay, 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 kallasiga, kallasiga, kallasiga. Opa, ye, kala gapi, yorvordik. Kallasiga urib yorvordik o'zi ham. Oho, bashara ham, afshi katta ekan o'zi ham. Yorvordik ana. Gustafson deyapti akalar. Yorvordi deyapti. Xo'p, qani. Keyingisiga o'tamiz. 22 dan 23 ga keldik. 23-chida A Little Nog Noguera debdi. Ali Nargi Noguerani o'g'limikan bu? Yo, ukasimikan? Qani ko'ramiz hozir. Bir xil ekan lekin akalar. Bu sal yoshroq ekan. Ismiga ham A Little deb qo'yibdi. A Little Nog Noguera. Qani ko'ramiz akalar hozir. Hop, mana shoptoli ma onayni bolasi. Davay, kallasiga, kallasiga. Opa, yaxshi. Yaxshi, davay. Davay, joni ketishda davom etyapti. Zo'r gap yo, tayiga kiramiz akalar. Davay. Opa. Yiqit buni, yaxshi, gap yo. Davay, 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 kallasiga solamiz akalar, kallasiga. Hop, yaxshigina yeb oldi. Yana, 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 yana yeydi. Onayni bolasi kallasini qo'yib yubor buni. Shoptoli. Davay, kallasiga. Hop. Hop, 200 qoldi jon akalar, davay. Ushaymiz mi akalar? Davay, kallasini qisamiz akalar buni. Davay, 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 davay. Hop. Hop. Bo'g'yapti akalar. Davay, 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 davay. Ha, bo'ldi, yutqizdi akalar, yutqizdi. Ushab qo'ydik akalar kallasini. Shoptol ekansan dedi bunga ham. E, gap yo akalar. Bo'g'ib yutib qo'ydik oxiri. Bunisini ham 3 yulduz qitmiz akalar. Bunisi ham 3 yulduz bo'pti. Keyingisiga 23'dan 24 ga o'tdik endi akalar. Qani 24-sidagi jangchisini ko'ramiz hozir. Mauricio Rua degan jangchi ekan akalar. Mayli ko'ramiz hozir. Oho. Kuchi 500 ekan buni akalar. Hozir ko'ramiz qani nima bo'lar ekan. Ketdik. Davay. Hop, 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 hop. Yaxshi. Opa, davay gap yo. Ye akalar, davay sol buni. Ushaymiz akalar. Kallasini qisamiz buni. Qis kallasini. Opa, ushadi. Ushadi, ketdi akalar. Davay, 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 davay. Joni kamayishda ketyapti. Kamayishda davom etyapti joni. Ha, bo'ldi, yetarli bo'ldi shu. Chiqib ketdi u yog'iga. Chunki joni ko'p edi do'stlar. Kamroq bo'lganda o'sha joyda yutib qo'yardik-ku. Sal ko'proqligi uchun oxirgacha turmadi. Davay bitta zarba. Davay, ye, akalar yorvordik. Qorniga bitta urib, kuchini tugatib qo'ydik. To'kilib tushdi akalar, qaranglar.
E vahşi gap yok e. Jangchimiz kuchayib ketibdi vahşi akalar. Eplab bo'lmayapti. Demak dostlar, menimcha bugunga yetadi. Agarda video roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang va kommentariyada video haqida, o'yin haqida o'z fikringizni albatta yozib qoldiring do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito Uz kanali bo'ldi do'stlar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Waking up anew, wasting time is all I